بسم الله الرحمن الرحيم علم الفرائض فرائض علم ميراس بولش علم 13-чи дарс 13-чи дарс энди гарровайн масаласига келдик демек ким нима олиш олишини ҳаммасини айтиб ўтдик энди 13-чи дарсда энди гарровайн масаласини ўтамиз хўп биринчи масала майиддан эр ona va ota qolyapti. Demak, er qolyapti, ona qolyapti, ota qolyapti. Shunda erga 2dan 1 ketyapti, onaga 3dan 1 ketyapti, otaga qolgani qolyapti. Shunda onani ulushi otanikidan 2 barobarga ko'payib ketadi. Bu endi shariatdagi erkak uchun ikki ayol ulushi, lizzakari misli hazil unsayn qoidasiga icham to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun Umar roziyallohu anhu ijtihodlari bilan oldin erdi ulushi o'sha erga berilib, keyin undan qolgani keyin onaga va otaga taqsim qilingan ekan. Mana misol uchun aytaylik. Mana er qoldi, ona qoldi, ota qoldi. Xo'p, erga nechchi? Farivoris yo'q, demak 2dan 1 beriladi. Onagachi? Farivoris yo'q. 2 yoki undan ortiq aka-uka opa-singillar ham yo'q. Demak, onaga 3dan 1 beriladi. Otachi endi asaba bo'lib qoladi. Shunda asl masala 6 bo'ladi. 6 ni 2dan 1 3, 3dan 1 2. Mana 5 ketdi. Endi qolgan 1 otaga qolyapti. Bu yerda ota onaga nisbatan 2 barobar kam ulush olyapti. Ona 2 olsa, ota 1 olyapti. Shuning uchun xuddi shu masalada mana er ona ota qolyapti, erga 2dan 1, onaga 3dan 1, otaga asaba bo'lyapti, asli masala 6 bo'lyapti va er 2dan 1 3 ta olyapti. Mana shu yerda Umar roziyallohu anhu oldin erdi ulushini berib yuborganlar. Mana 6dan 3 ta ayirib yuborsak, nechi qolyapti? 3 qolyapti. Mana shu 3 qolgani bo'lyapti, to'g'rimi? Mana shu 3 qolgani bo'lyapti. Endi mana shu 3 ni 3 dan, mana shu 3 ni 3 dan 1 ni onaga beradigan bo'lsak, 1 qolyapti. Qolgan 2 qismichi otaga qolyapti. Tushunarli bo'ldimi? Shuning uchun ham buni qolganining 3 dan 1i sulusul boqiy deyiladi buni. Qolganining 3 dan 1idan berilyapti. Sulusul boqiy deyiladi. Nima uchun shunday qilinyapti? Chunki o'sha lizzakari misli hazil unsayayn bir erkakka ikki ayol ulushi qoidasiga to'g'ri kelmaganligi uchun shu ish qilinyapti. Endi ikkinchi masalani ko'ramiz. Ikkinchi masala ham xuddi shu. Otadan endi er ota-ona emas, endi xotin va ota-ona qolyapti. Mana masalasini ko'ramiz. Mana xotin qolyapti, ona qolyapti, ota qolyapti. Xotin farivoris yo'q demak 4dan 1 oladi. Onachi u ham farivoris yo'q va 2dan ortiq aka-uka opa-singillari yo'q, demak 3dan 1 oladi. Otachi asaba bo'ladi. Va shu masalani ko'rib chiqamiz. Asli masala 3 bilan 4niki ham 12 bo'ladi. 12 ni 4dan 1 3, 3dan 1chi 4. 4 3 7 bo'lyapti. 12dan 7 ni olsak 5, otaga 5 qolyapti. Mana bu yerda ham ota onadan ko'ra sal ko'proq olyapti-yu, lekin 2 barobar ko'p olmayapti. O'sha lizzakari misli hazil unsayayn bir ota bir erkakka ikki ayol urushi degan gapga to'g'ri kelmayapti. Bunda ham xuddi shu ish bo'ldi. Xotin ona ota, xotin 4dan 1 oldi, ona 3dan 1 oldi, ota asaba bo'ldi va asl masala 12 bo'ldi. 12 ni 4dan 1 3 bo'ldi. Mana shu yerga kelganda Umar roziyallohu anhu xotinni shu 3 qismini berib yuboradi deyapti. 12dan 3 ta olsa 9 qoladi. Mana shu 9 bu endi qolgani bo'ladi deyapti. Qolgani bo'ladi. Mana shu qolgan 9dan, mana shu qolgan 9dan 3dan 1ini onaga beramiz. Shunda 9 ni 3dan 1 3 bo'ladi. Uni qolgani 6si endi otaga ketadi. Shuning uchun mana bu qolganining 3dan 1ida mana bu 3. Ya'ni mana bu 12dan 3 ta olib yuborib, undan qolgani 9 bo'lsa, mana shu 9 di, mana shu 9 qolgani shu qolganining 3dan 1. Shuning uchun buni qolganining 3dan 1 deyiladi, sulusul boqiy deyiladi.
tushunarli bo'ldimi? Nima uchun bu ish qilinyapti? Chunki o'sha lizzakali misli hazili unsayayn bir erkakka ikki ayol ulushi degan qoidaga to'g'ri kelmayotganligi uchun shu ish qilindi. G'arrovoy masalasi mana shu ikkita xolos. Demak, bu er ona ota qolganda, xotin ona ota qolganda. Bu endi Umariya tayinam deyishadi, Umar roziyallohu anhu qilganligi uchun g'arrovaynam deyishadi, yani boshqa nomlari ham bor. G'arrovayn, g'arro ashu juda ham bir hali otti qashqasidek ko'rinib turgan degandek o'zbek tilida hali yaraqlab, charaqlab turgan bo'lganligi uchun g'arrovayn deb qo'yishadi. خوب تشنالي بولده وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين